Hammaga salom. Barchaga assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan men Brain. Men o'zi bu bola bugungi videorolikimizda biza One Block o'ynab maza qilib dam olamiz. Albatta bugungi mehmonimiz bor. Buning ismi Asad bo'ladi. Videoni boshida salomlashdi deb o'ylayman, agar olgan bo'lsa. Albatta like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin bola. Unda biza boshladik. Xo'p, Asad kel bu yoqqa, mana bu yerdan kiramiz. Kel, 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 kel. Ay, ketdik bo'ldi. Ё-моё. Tushib ketdi bocha. Bacha tushib ketdi. Xo'p, men buzib turaman. A, mana bu yerda sandiq berdi. Lobbiga paydo bo'ldi, hozir boryapman. To'xtat, zonani kattalashtirajak edim. Mayli. Zonani Zonani deyapman. To'xtanglar, to'xtanglar bo'ldi. Menimcha o'zim ketayapman. Ana u. Ё-моё, keep inventar o'chik ekan, Asad nima qilding? Navbat boyadi senda. Oltin olmalar bor edi-yu. Tasarruf menga. Meni o'ldiracakmisan? Yerim bak oğlum. To'xtanglar. Ha, mana bo'ldi. Keyin keep inventarni yoqamiz. Xo'p, bu yerni buzish kerak. Taxta berdi, bu normalniy. Taxta chaqtirman ulardan. Da. Ay hayvonlar boqish kerak o'qatisan. U uchun ferma yaratish kerak. Birinchi navbatda ferma, keyin boshqa narsalar. Ey, ana u yashil yer chiqadi-ku, ha? Ha. Ana u kosma. Bilasan mana shu? Versa kasimiz. Ne, namni yer bo'lib boshladi. Yashil yercha kas. A, bo'ldi, bo'ldi, kasmadi. Nachun, nachun. Ha, Hamma bo'ldi, yeri tushunarli. yashil. Hop, bo'ldi. Kuch, bitta o'ng'acha bir narsalarni chiqara oldi. Men versakdan bir narsalarni yasayman. Xo'p, bo'ldi. Biza narsa yasab bo'lmas ekan. O'zi buni o'lchishi nimaga kerak? Ne? Orqalara o'tsin, orqalar bitta birisi yashil bo'lsa, chetdagini hozir o'tadi yashilliki. Ё-моё. Kesib turish kerak. Da, bo'ldi, bo'ldi. Mana. Bolta Men olaman, men olaman, men olaman. Dur, bolta yarataman. Bolta yarat. Kilka yarataveraman. Yaxshi, nima yaratsang yarat. Cho'chqa beryapti. Semiz bachcha bizga kerak emassan, yo'q. Yaxshi, bir daraxt kerak menga. Kerak, kerak. A, Shuni berma, shuni berma. Sansanax o'zim tushib ketdi. Sansanax o'qatatib bo'ladi bundan, bilasanmi? O'rab qo'y uni, ulaytirib ber oryonlarni. Mayli. Hozir. Bile o'zim ham tushib ketmoqchi edim. Obuna bo'lamiz, bola, obuna bo'lamiz. Sen o'zi hayotingga yomonmi ya? Uni hayotidan qo'rqinchli menda. Ё-моё. Itara berma Asad. Negir bo'lasan. Qoch. Bir daraxt bitdi, men ketyapman. You keep your neck. Bo'ldi endi tashlab keladi. O bizlara chest berdi. Fermerskiy narsalar. Ne shun bu yonib o'chib turibdi? Bir daraxt berib turdim, man tushundingmi mani o'zi? Ya sandiqqa qo'y. Ha, mana Hamma chiqdi. daraxtni sandiqqa qo'y. Ya. 60 dana blok sindirganmiz. Nonimiz bor bizaniki. Ana u 12 dana non normalmi? Da, normalmi. Chest berdi. Ё-моё! Ha, daraxtmi ko'p? 2 dana daraxt berdi, ekish kerak bilan. Keep qilamiz. Nera? To'xta. Joy ko'p. Ikkisini ikki joyga O'sib chiqadi, daraxtni olib tushib ketadi moli. Hozir. Tushungin bo'lsa. Xo'p. Sindirdingmi? Sigir. Bu sigirni o'rab qo'yish kerak buni. Tushib ketmoqchi bu. Ey, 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 jilli uka. Qaranog'im yerda o'tdi. Hozir tushib ketadi u deb qo'ymabdi. Qara, qara, qara. Sen italab tushib ketsa. Rozi bo'lmayman unda. Men de rozi bo'lishim kerak. Men hamma toshlarning nalaringga bari kattaytiramiz. Dur. Day, day. Hammasini. Bel yaratish kerak. Ikki dona bormi? Bilmem, sandıqni qarab ko'r. Nachun ya bu yashil yer o'tmang o'tkazib. Ya shuncha vaqt turdi-ku. Videoni stopga qo'yishim Ular hayvon chiqdi hozir, ansanmisan ya? Men hayvonmanmi? Ey, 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 ey. Yo'qmi, yo, bu cho'tini qisib uzr. Bitta joyda tursin bu. Tur bitta joyda. Daraxtdan zabor yaratamiz. Bu cho'ta buni ko'zi qora-da bu. Ichi ham qora o'xshaydi. Menga yer kerak bo'ldi. Bile qo'rqib ketdim. Tushib ketdim. Men qo'rqib ketdim, sen tushib ketding. Bu yoqdan bu yoqdan bo'ldi kattaytiramiz. Yaxshi, keyinroq boraman men basseynda. Basseynga sana chiq tez. Na qarazdan basseynda men. Na bu. Turay bitta joyda. Tuya bilan urushibman, men tuya hurmat. Asad, ketez, ketez. Hozir kelaman. Bir dana zabor yaratib tur, bir dana kerak o'zi. Yaratib tur. Bir dana zabor? Nachun? Hello friend, is me to channel, please. Channel name is o'zini reklama qilyapti. Yaxshi. Bu qarama ana bu. Kirka bilan sindiradigan narsa chiqdi bu yerda. Ana bir zabor qo'y malkani. Day bir zabor qo'y. Ya bu joyga qo'y. Hozir kutib tur. Ozgina vaqt kerak. Срочно kerak. 3 ta bo'ladi. Day, day, day. Qani, qani, mana shu yerga qo'yaman. Yo'q, bu yerga emas, bu yerga emas, bu yerga emas. Shu joyga qo'yma. Ena. Gel, bayla. Mana bu ne? Bu odam emasmi bu? O'zi odam emasmi? Odam emas. Kirka kerak ekan o'zi. Da, da, da. Kirka olamiz. Men yasadim, bo'ldi. O'zim chopdim. Sigir tushib ketdi. Sigir tushib ketdi. Ha? Ona! Ikkalasini ham tushirib yubording. Ikkalasini ham tushirib yubording. Sen voy. Sen ikkalasini ham bu menga nimaga kerak? Sen shu yerda Yana chest berdi. Yo-mayo urug'lar. Bu Mal vaqtda ketdi pasa. To'g'ri, sen aytding-ku. Ha, yo'q, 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 ketmadi. Yetdi u, yetdi u. Yig'la Asad. Ketmadi, qara Ketdik. qo'limda turibdi halicha ana u narsa. Qo'limda turibdi-ku. Nima u narsa? Yerni ulg'aytir, ozmondan chiqaman. Mayn o'zi bu bilan Asad bo'ldi. Yerni ulg'aytiraymi? Oy, bo'ldi, go'ydi bu. Tushib ketdim u bilan. Qacha bu narsani olib Bolalar, nimaga kirka bilan yer chopyapti? Ha, mana berdi. Qo'y berdi lekin. Qo'y ham kerak bizga go'sht. Go'sht uchun nima bo'ladi bu? Voy bile! Asad nima qilgan? Birodardan tushundim. Ya bu yerda yil yashil bo'ladi, ustuna qovoqni qo'ydingman, go'sht ketdi, bilasan. Palakatsan-da. Sen ham shu palakatsan. Men unday emasmanmi? Men bilasan, Voy, mana bu yerdan. Yashil yerni nima uchun qasib tursan? O, Voy! Boshqa boshqa. Voy, bile. Boshqa yer qasibman bo'ldi. Boshqa yer qasibman. Qani u? Voy! Qancha set? Qancha set? Ey, Zakir. Ayna bo'ldi, uradim. И qochib tur, ey. Qoch. Qoch. Nechun meshat atib tursan? Ina man qara qo'yilmayapti. Noga qo'yajaksan. Qo'yish kerak, o'rab qo'yish kerak. Qo'y. Qo'y. Bo'ldi. Qochma, qo'yma. Day. Boshqa ishlatib tur. Ha, bularni o'stirish Ey, kerak. Yerni yashillatdan mana shu narsa, keyin esa bir o'simlik o'stirib bilasan ustunda. Mana, Nima bu? Bajak yana. Mana. Mana. Uchta Bajak. tayyor. Mana. Qanday? Zo'r. Og'riq bormi? Bormi og'riq? Ep. Ep. Bunday qilish noto'g'ri-da, Asad. Kallaga nimaga kelyapti? Kallaga Yana bir qovoq kerakmi? Yo'q. Qovoqni urug'ini kerak edi. Mana bularni endi nima yo'q? Nima edi u? Topor. Toporda sindirish kerak bo'ldi. Bo'lmasa urug'i ham tushadi-da buni. Keyin ferma yaratishimiz mumkin. U uchun lekin suv berishi mumkin. Nechanchi urug'da suv beradi bizga lava bilan, menimcha. Keyin cheksiz yana u mexanizm yaratish mumkin. Tosh nima qiladigan. Bo'ldi. Xo'p. Bu qo'y qayerga ketyapti bu? Bilmadim. Da bo'ldi. La politsiya. Yo-ma-yo, bu qo'y ketibdi. Mana bu. Oy. Bularni buzib tashlash kerak, menimcha. To'xta. I. Hamma narsani sandiqqa qo'yib beraman men. Kattaytiramiz. Ferma uchun kattaytirish kerak yerlarni. Yaxshi sandiqda bir narsalar borsang kerak bo'lsa ol. Hozircha kerak emas hech nima menga. Boltang bormi? Uchtasiga o'sarmikan, Asad? 100%. Agar o'ssa obuna bo'linglar, o'smasa like bosinglar. Like bosinglar. Zo'r bayt. Hoji, men ham Yaxshi. Sen endi Kimga kerak? teksturani katta. Kimga kerak? Yo'q, o'zimda bor. O'zi i Navbat ichida. Endi chest chiqqanda Billa. Qadasan. Navbat ichida. Al, Asad, so'zing hammasini. Kerakli u. Navbat. Olib chiq. Mendan emas, undan olib chiqamasini akamiz. Akamiz? Ova. Ne akamiz? Inventarga sig'maydi, ha? Hozir chiqaman u chetdan. Yo'q, ya hech narsa bilan qo'y. Yaxshi, sapasa tashadi. Bilamasini o'g'lim baribir. Zaydi. Ё-моё! Ё-моё! So'ng Ey, ne bu o'stiradigan narsam nima ber? O'stirajakman. İyi, yurakcha chiqyapti bu. Hozir Sindirib tashlash kerakmi? Hamma narsani tashlab olamiz. Yaxshi, keyin dara qo'yib mana berib tur, men o'stirajakman. Mana xayr bo'ldi. Bochka kerakmi? Da, nimaga qo'y uni? Ey, keyingi chestni mana ber. Men o'zim qarab beraymi? Har 100 blok sindir, 100 blok bo'lsa, agar 300 bo'lsa beradi. 100 blok sindir. To'xtanglar, kattaytiramiz buni. Uchtaga kattaysa. Yo'q, men iltimos, men omadim endi kelishi kerak. To'rttaga kattaygan. Mana ber tur. Mana ber qolganlarini. O, yo'q. Qara. Mana ikkita qoldi o'zi. Uchtaga o'smagan, ikkitaga o'sadimi, Asad? Nimaga? Mumkin. Yo'q, mumkin emas. Mumkin. Men 100%dan menimcha 50% bersam kerak unga. Ey, malni hozir o'ldiraman men. Yo'qma, yo'q. O'ldiring, o'ldiring. Yo'q. Sut olamiz. To'ng'ay kerak. To'g'ri. O'ldir, o'ldir. Go'sht bo'ladi, az tushib ketadi. O'ldir. Endi tushib ketishimdan qo'rqdim. E, bila, mana shu Voy bosh. Uy, uchoq uchirib olmasa bo'ldi, ha. Tushirib yubormay. Bo'ldi, normal topdim. Molni o'ldirdim. Men echkini o'ldirdim. Go'tda u Ronaldo. Asad, qoch. Qoch! Nima qolar ekan? Oy, блядь, nima uchun? Qoch, keyin berasan yaxshi. Keyin berasan. E, nima qilaman men buni? Bilinmas. Bajiklarni ham o'ldiring. Keyingi menimcha keyingi 100 tasida Bajiklarni o'ldiring. O'ldir. Bir beshni o'ldir. Chest. Ey. Kaç tur? Keyingi ana 100lik chestni men olayim. E, bo'ldi, olib bo'ldim. 100lik chest emas bu. 6 menimcha keyin 320 da yana bitta chest so'ray bo'ldi. Lava chiqsa, Yo'q, men ham olayim. Lava chiqsa keyin Bo'ldi, qochib tur, men aranni o'zim tozasim bor. Qochib tur yaxshi, keyin beraman. Yana shuni 300 olib boring agar chest chiqmasa. Barget cho'chka bu yerdan. Sana shu yopishib yotibdi. Nima neylaman? Shu toponni olib qo'ying inventarga. Ey, iltimos, men olayim u chest. O, tovuq chiqdi. Challam chestni o'zing olding. Day, men olaman. Qochib tur, lava chiqsin, men mexanizm yasajakman. Lava chiqsa beraman o'zim. Qochib tur. Men o'zim Qoch. qazin. 300 qazing. Chestni o'zing olasan. Yo'q, yo'q. Lava bo'lsa o'zim beraman. Yo'q, qoch. 300 gacha, Men rozi emasman. 300 gacha, Boraver, o'zim beraman sana lava bo'lsa. 300 gacha. Day, day, day. Бля. Bo'ldi, ketdi. Baribir chiqmaydi. Давайте. Qochib tur. U mol chiqdi. Endi bolalar qaranglar, mana bu yerdan kattaytiramiz. Asadni qamab qo'ydim. Bular nimaga kerak eng qiziq? Albatta obuna bo'lib like bosinglar bolalar, chunki bular bizni mehnat qilamiz, shuncha edit qilamiz. Juda ham zo'r edit qilamiz почти. A, vassa. Nokanas. Biza lekin bitta Minecraftdan video chiqarmaymiz bo'ldi, shuni aytib qo'ying. Free Fire'dan ham video chiqarishimiz mumkin bo'ldi. Chunki men PUBG o'ynamayman, Free Fire o'ynayman bo'ldi. Asad, mayli, men senga. Chiqdimi mana 293 blok. Deyma, iltimos. Yo'q, deyajakim yo'q, mana blok. Deyajaksan, bilaman, olib qo'yajaksan. Al, ishlab olaman. Давай chiqsa. Biz Ay, hech nima chiqmadi. Bor, get yaxshi, o'zim qozasim bor mani. Men ferma aytaman. Ferma. Menda namniy resurslar bor. Sana kerak bo'ladi. Men urug' ber, keyin men ne taxta kerak. Ma. Normalmi? Katta olding lучше. To'xta, bitta Bolta katta. yaratdi. To'xtatib tur. Men boltaga aytmaysizmi? Mana. Yana shu bog' bo'ladi. Hozir. Kattaroqli bo'ldi bu. Qaysi nima chiqdi? Ovqat. Bu archa. Archani akal dumul o'sadi. To'xtab tur, ey. San ko'p yer tashlamku, ulaytirib ber bir archa ekanmiz. Yo'q, men yo'ra ferma akaman. Ay, ataman. Yo'q, ana o'stiradigan narsa bormi senda? O'stiradigan yo'q, san oxirgisini sana berdim-ku. Yaxshi, yashiroq qo'yib qo'yaman. O'zing olib qo'y, o'stiradigan chiqsa o'stirib berasan, dumul o'sadi. Bilaman dumul o'sishini. Yer az yer qo'yacak edim. Ko'p yerim bor. Oxirgisi. 420, hozir 326 yu. 400, menimcha 360 ta keyingi chest chiqadi. Agar lava chiqsa, mexanizm yasaymiz juda ham. Tosh kerakda bizga. Shiftim kerak. Na bir rangini dikib yotibdi mana, qara. E, bu boshqa narsaga kerak menimcha. E, bu qo'y mana. Bunam qo'yaver. Akilam bu. Ava. Yana ekib turgan ko'zing shu. Yo'q, bu daraxt, man urug' ekchakman buni. Bular qani? Juda- Oho, ya unga akadon chiqdi O, сразу. Yaxshi. Qara, yana beri akaver, Asad. Ana archani o'stiralmizga. Qani? Ana qo'ydim. Yerga o'samaki. O'sar. A, mana верстак. Aynan bu ulug' joyda o'stirib beraman. A, bizaga suv kerak ikki marta. Anaqa. Axir biza ferma qilmoqchiman-ku. Fermaga suv kerak. A, ulug' o'samakan yo'qmi? Hozir ko'ramiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yo'q. Asad 8 ta ketdi mana shunga. Bile katta. A, yana tushdi, yana tushdi. Yana berdi. Mana Uzlar o'saversinlar, o'stirmay qo'yaver, uzlar o'ssinlar. Bu zo'r o'sdi. To'g'ri. 4 dona daraxt. Hepsine de ok attım. Arkadan gittiler. Bilaman. Qorong'u botyapti bizga. E, qachon lava tez qozi 300 Ne bu? Qo'y. Tez qoz, lava kerak. Tez, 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 tez. E, zombi paydo bo'lmaydimi ekan? Bizga fitrillionta deysan. Ya bolam vaziyat berdilar, ketinglar. Xo'p, hamma narsani shu yerga qo'yamiz. Musurmi, musur emasmi? Mana. Yo'q, chiqmadi, yo'q. Chiqmadimi? Asad 420. Qach 420 shaman qolsang? Bitti. 380 chiqadi. Bak fermani aytaversan. Fermaga suv kerak. No, una suv kerakmi? Na urug' ekacakman man. Nova ekamanda buni. E, bu cho'chqani go'shini tashlab. Kerak emas. Mana bo'la, mana, mana bu yerda bitta halollarning ichida harom kerak emas. 387 ta bo'lib qolibdi, qach. Bitti. As to'rtta taka. O, chest. O, akadon narsalar. Sana beraman hozir. Akadon narsalarni. Ina bu ustida. Pumpkin seedsni akasanmi? Ana bu yerga qo'y, bo'ldi, qoch. Endi. Nera qo'y ina bu akadon. Karchka. Ina bu. Ina bu. Birinchidan ye. Ma boltani ber. Endi 420 gacha biza qo'yamiz. Olma aytmisan, Qara, upgrade bo'lyapti. Upgrade bo'lyapti, bolalar. Videoni shu joyda stop yubordim. Upgrade. Mana shu one blockda ko'p ko'rganman shuni. Ha, o'zi bo'ladi. To'xta, to'xta. Agar zombilar chiqishni boshlasa, qochib tur, qochib tur. Yo, dashli narsa chiqib boshlaydi. Dashla o'tdi. Zombidan ham chiqishi mumkin. Ava shu shaxtan narsalar ish qildi. Almazlarni shart beramiz. Mana bo'ldi. O'zing update'ni qaraver. Hech dashlamaymiz. Da, dosh, toshlar. E, nimaga blok? Ha, mana 403 ta. Day, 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 sandiqcha ber. E, bila, mana bu nima kerak? 20 da beraman. Manga Ha, 500 da beradi уже. Ya 460 ta, ya 500 da beradi. 420 dan berishim mumkin. Voy, qaranchalik mulaytirdim man chetlarni. Bo'ldi. Fakel nereden chiqdi? Pechkang bormi deyapti. Yo'q, fakel bor adimiz. Mana bu ikkitasidan foydalanamiz. Endi men toshlik bolta bilan toshlik kirka yasadim. Menga sotib qo'y. Ne o'zing yasaver ana shu nimadan. Tez qozadi-da. Yer kerak. Ozgina qoldi bo'ldi. Qani ko'raylik qani. Ye bu yo'q, temir. Temir chiqdi. Manga hamma droppa. Yana temir. O'ldim. Hozir creeper chiqib bo'lsin. Oy, sandiqlar aryonlar o'chirish kerakmikan? O'chirib qo'y. Yani mana bunday taxtalar chiqib boshlar endi. Dash ham teyatamizmi? Ay, shu yerni dash o'rab qo'yaymi? Mencha zombi yoki creeper chiqishi mumkin. Creeper. Ne birini dash qo'yaman. Buzadi u creeper baribir. Aryondan o'tib bilmaydi. 460 ga keldimmi? Bermadi. Menimcha 500 da bersa kerak. A, mana berdi. Yo'qmi, yo'q. 15 ta temir. Uy. Va mana unday. Temir kirka aytib berma. Pishirish kerak ularni. Keyin yana olib qo'yaveramiz. Ne bola hayvonlarimiz ko'payib ketdi. Shu bir narsa. Sen ana shu daraxtlarimizdan ko'p nega natib qo'y ana shularni. Natib tur. Mana shu 520 gacha. Ne deding? Zabor yasab, hayvonlarni girib qo'y ichine. Oh, i. Ha? Katta? O'zimni o'zim tushib ketdim bo'ldi. Ma demir kirka yasab ber. Sen ne yasa? Ha, mana bu chiqdi. Mana bu pechka. Yaxshi demir kirka yasab berma. Pishirish kerak-ku. Ha. Dashlar chiqmaydimi? Dash chiqib turibdi. Shu yerda bor dashlar. Ozgina to'xtayasinglar. Mazza borib turaman. Ikkita. Ey, eng kerakli resurslar nima yerdagi bochkaga turib creeper chiqsa patlatmaydi. Mana. Eng keraklilarni bochkaga qo'yib qo'y. Mana nima pishirib qo'ydim. Zabor uchun. 27 minutlik bo'lib ketibdi video. Ey, billa, yana tushib ketdim. Mencha tepadan turib ko'z nima qilish kerak bo'ldi. Bo'lmasa tushib ketaveraman ekan. Tepadan turib qo'yamiz. Mana shu narsa tushib ketsa, zabor chiqyapti-yu. Bu yaxshi. Billa, nima bo'lyapti bunga? Qani, nera quring zabor? Mana to'xta. To'xta. Mana ikkita tashladim. Qara. Ina shu yerdan ko'r, ina shu yerdan. Ina mana turgan yerdan. Ha, qum kallani. Yana chiqdi zabor. Menga tekin zaborlarni beryapti. Billa, mana bunday tekis turish kerak ekan. Yo'qmi, yo'q. Arqon berdi. 46 ta o'q bilan. 531 ta. Xo'p. Mol qochib ketdi. Bolalar, to'xtanglar. Shu joyda video tugaydi. Albatta video yoqqan bo'lsa like bosib obuna bo'lib qo'yinglar, chunki ikkinchi qismi ham chiqadi bu videoni. Men 50 ta bo'lsam bolalar stream qilishni boshlayman. Shuning uchun tezroq podдержка qilib 50 ta qilib qo'yinglar. Har kuni stream bo'lishini kutib qolsanglar agar. Men har xil o'yinlardan qilaman. Faqat Minecraft emas, Free Fire'mi, Clash'mi, Brawl'mi hammasidan qilaman bolalar. Nima yozsanglar kommentariyada hamma o'yindan qilaman. Xayr, salomat bo'ling.